Assalomu alaykum, Adixda YouTube'da kuzatib boruvchilar. Sizlar uchun hozirgi kunda talabi zo'r bo'lib turgan va bizani O'zbekistondagi yirik, vaznli va bo'yi baland insonlarga mos bo'lib kelayotgan Florida modelini tanishtiraman. Xo'p, Florida modelimizni e'tibor bergan bo'lsanglar, eng birinchi o'rinda dizayni ham juda ham yoqimli va chiroyli ishlangan. Hozirgi bizani qurilayotgan uyning dizaynlariga juda ham mos keladi. Xo'p, oldimda turgani bu och молочный rangi bo'ladi va plastiklari, joystiklari, akvaprintlari hammasi tilla rangda bo'lgan. Xo'p, bundan tashqari серый rangi ham bor. Серый ham juda ham yoqimli, high-tech uylarga zo'r mos keladi. Yonlari oq va ko'ryapsizlar, plastiklari yoqimli серый rangda bo'lgan. Va bundan tashqari qop-qora black piano varianti ham bor. Bu ham o'zgacha. Xo'p, buni funksiyalariga kelgan bo'lsak, bo'yin qism, orqa qism, pastki qism massaj qilishlari juda ham yoqimli, yumshoq massaj qiladi va oyoqni ko'ryapsizlar, ikralari va yonlari, uchlarigacha aqlli massaj qiladi. Va tabloni o'zida 12 ta avto, 10 ta ручной va salomatlikni ko'rsatgan datchiklarigacha bor va soatlarni qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar 15 minutlik, xohlasanglar yarim soatlik rejimga qo'yib qo'yib turib massaj olsanglar ham bo'ladi. Tablo 100% o'zbek tilida, xohlasanglar ingliz tilida qo'yib turib ham foydalansanglar bo'ladi. Голосовой ham bor. Va bu yoqda ko'ryapsizlar, беспроводной zaryadkasi ham bor. Mabodo telefoninglar agar zaryadka tugab qo'ysa, shunda telefon qo'yib qo'ysanglar, zaryadka olib turadi. Va mana bu yoqda joystiklari ham eng oxirgi texnologiya ko'ryapsizlar, 2026. Xohlagan rejimni tablodan tashqari bu yoqni o'zida ham xohlagan rejimga qo'ysanglar bo'ladi va joystik orqali ham boshqarsanglar ham bo'ladi. 3 yil kafolat servislari bilan 1400 dollar qilib beryapmiz. Barcha Adix do'konlariga kelib xarid qilsanglar bo'ladi.